Hurmatli dostlar, bizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun Football Time jamoasi nomidan katta rahmat aytmoqchimiz. Ammo kanalimiz rivojlanishi, undan kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalimizga obuna bo'lishingiz hamda yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroq shani yo'q qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim. Qolaversa ushbu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing. Siz uchun bu sarflangan 1 soniya xolos. Biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir. Hurmat bilan Football Time jamoasi. Marhamat, tomosha qiling. Biz boshladik. Roma'ga bir taym o'ynagan Shomurodov ham yordam bera olmadi. Roma nazorat uchrashuvida Ispaniyaning Cadiz klubiga yirik 0-3 hisobida imkoniyatni boy berdi. Bellashuvda Alcaraz dubl muallifiga aylangan bo'lsa, yana bir golni Bongonda o'z nomiga yozdirib qo'ydi. Rim klubida harakat qilayotgan legionerimiz Eldor Shomurodov 2 bo'limning boshida Zaniol o'rniga maydonga tushdi. Lekin Eldor samarali harakatlari bilan ajralib turmadi. Of savdoidir magazinida bizdan bugundan boshlab Optimga mahsulot olsangiz bo'ladi. Melaksidil semirtiradiganlarga aksiyani bombas 900 rubldan qo'yganmiz akalar. Rollerlarni ham 900 rubldan qo'yganmiz. Tanangizda ishlatganingiz hech qanaqa zarar shayni bermaydigani bu. Semirtiradiganlarimiz ham 900 rubldan bo'lib ketdi. Aksiyani bombasi qolaversa Fazor, Balsherni babi, mana Black Pantherlar 2000 rubldan boshlanadi akalar. Qolaversa bizda Optim narxlari 10 dan ko'p oladigan bo'lsangiz, narxlarni bundan da arzon qilib beramiz. Ana sizda ugrilari bor akalarimizga, mana bizdagi kremlarimiz bor, ugrilarni yo'qotib beradi. Qolaversa yuzdagi ajinlarni yo'qotib beradigan, yoshartiradigan mana ayollarga, erkaklarga, kallagalarga zo'rlardan bor. Videoni past nomer bo'ladi, aloqaga chiqing. Messi va Mbappe PSG uchun o'ynamaydi. Qatardagi jahon chempionati finalida PSG'ning ikki hujumchisi, ya'ni Messi va Kylian Mbappe o'zaro to'qnash keladi. Hal qiluvchi bahs 18-dekabrgina belgilangan. Shuningdek, Paris klubining yana bir vakili parokashlik himoyachi Ashraf Hakimi 17-dekabrda 3 o'rin uchun bo'ladigan bahsda Xorvatiyaga qarshi maydonga tushadi. Le Paris Saint-Germain ma'lum qilishicha, Paris Saint-Germain rahbariyati bu yil hisobidan bu 3 futbolchidan foydalana olmaydi. PSG 2022 yildagi so'nggi uchrashuvini 28-dekabr kuni Strasburgga qarshi o'tkazish kerak. Jahon chempionati oxirigacha yetib kelgan 3 futbolchi 1 yanvar kuni Lens bilan bo'ladigan bahsni ham o'tkazib yuboradi. Benzemaning jahon chempionati finalda ishtirok etishi masalasiga oydinlik kiritildi. Madridning Real klubi hujumchisi Karim Benzema jahon chempionati finalda ishtirok etishi uchun qirollik klubidan uni Qatarga qo'yib yuborishni so'ramagani ma'lum bo'ldi. Eslatib o'tamiz, Benzema jahon chempionati oldidan jarohat olgandi. Didier Deschamps esa Karimning o'rniga futbolchi chaqirmadi. Benzema hamon fransuzlar qaydnomasidan joy olgan. Avvalroq Fransiya Marokashni mag'lub etib, jahon chempionati finaliga yo'l olgandi va uch ranglilar hal qiluvchi bahsda argentinaliklar bilan kurash olib boradi. Xabarlarga ko'ra, Deschamps Leo Messi va uning jamoasiga qarshi bahsda Karim Benzema xizmatlaridan foydalanishni o'ylamagan. Rasman Endrik Real futbolchisi. Madridning Real klubi braziliyalik futbolchi Endrikning transferini e'lon qildi. Bu haqda qirollik klubi rasmiy sayti xabar berdi. Qayd etilishicha, futbolchining shartnomasi 2030 yilgacha amal qiladi. Endrik Real Madrid safiga 2024 yilda, ya'ni 18 yoshga to'lgandan keyin kelib qo'shiladi. Ana xolos, endi jamoalar bosh hakam aralashuvisiz ham VAR'ga aloqaga chiqishi mumkin. Italiyada jamoalarga VAR video assistent referi yordamini so'rash imkoniyati berilishi mumkin. Bu haqda Eurosport nashri xabar tarqatmoqda. O'tkazilgan yig'ilishda jamoalar texnik xodimlarining o'yin davomida yuz bergan shubhali epizodlarga hakam e'tiborini jalb qilish imkoniyatlari muhokama qilingan. Italiya futbol federatsiyasi A seriya klublarining iltimosiga binoan shunday tashabbus bilan chiqqan. Federatsiya o'z bayonotida FIFAni VAR so'rovlaridan foydalanish bo'yicha eksperiment o'tkazishga tayyorligi haqida norasmiy ma'lumot bergan ta'kidladi. Tajribadan maqsad bosh hakamning rolini pasaytirish emas, balki unga yordam berish uchun aniq vositalar bilan ta'minlash orqali uning ishiga yordam berishdir, deyiladi xabarda. Ma'lumot uchun, texnik vaqt va har qanday yakuniy qarorlar Xalqaro futbol assotsiatsiyasi kengashining ixtiyorida bo'ladi. Jahon chempionati 2022 finalini kim boshqarishi ma'lum bo'ldi. FIFA 2022 yilgi jahon chempionati finaliga hakamlarni tayinladi. Xabaringiz bor, Kuba uchun Fransiya va Argentina terma jamoalari kurash olib boradi. Polshalik hakam Simon Marchinyak bo'lajak qarama-qarshilikning bosh hakami etib tayinlandi. Eslatib o'tamiz, Simon bu jamoalarning Qatardagi jahon chempionatidagi o'yinlarida ishlagan. Polsha, Fransiya va Fransiya, Daniya, shuningdek Argentina, Avstraliya uchrashuvlarida ishladi. Marchinyakka hamyurtlari, ya'ni Pavel Sokolnitskiy, Tomas Liskevich va Tomas Kvyatkovskiy yordam beradi. Santosh Portugaliya termasidagi faoliyatini yakunladi. Navbat Mourga keldimi? Fernando Santos Portugaliya terma jamoasidagi missiyasini yakunladi. Murabbiy termadagi 6 yillik faoliyatdan keyin jamoani tark etdi.
Santoshning asosiy yutug'i 2016-yilgi Yevropa chempionatidagi g'alaba. Bundan tashqari jamoa har doim yirik turnirlarda play-offga chiqdi, ammo jahon chempionati medallarsiz yakunladi. 2019-yilda Santosh Portugaliyani Millatlar Ligasida g'olib qildi. Hozircha yangi murabbiy nomi rasman aytilmagan bir necha nomzodlar bor, ammo Jose Mourinho nomzodlari orasida yo'q. Sky Sport: Shomurodovga aniq taklif bor, lekin Roma. Roma hujumchisi Eldor Shomurodov jamoasini o'zgartirishi mumkin. Sky Sport nashrining xabar berishicha, Torino o'zbekistonlik futbolchini qishki transfer vaqtida ijaraga olmoqchi. Ammo Rim klubi bunga rozi bo'lmayapti. Ular Eldorni to'liq sotish haqida o'ylamoqda. Ma'lumot uchun, Shomurodov joriy mavsum 8 ta o'yinda maydonga tushib, 1 ta gol urgan. Uning borlar bilan amaldagi shartnomasi 2026-yilning yoziga qadar mo'ljallangan.